Aziz do'stlar, aziz birodarlar. Rossiya deb chopamizu o'sha o'rislarni betonli, balkonli, qandili borishibdi-da, chiqib tushsak zamlikdi-da, baribir o'zimizni sinch uyimiz, tinch uyimiz yetmas ekan. U yerda otamizni, onamizni, o'ynab yurgan bolamizni sog'inib ko'zlarimiz to'rt, sabrimiz mo'rt bo'lib ketarkan. Aytmoqchi bo'lgan she'rimiz barcha musofir vatandoshlarimizga, katta kichik tengdoshlarimizga bag'ishlanadi. Rossiyaning yarmi o'rmon qayindir. Til bilmasang pul topishing qiyindir. Sog'inchlarim ko'zlarimdan tayindir. Yo'lim kutgan onamni men sog'indim. Bir boshimga mingta tashvish o'y botgan, yuragimga mungli qo'shiq kuy botgan, derazamdan quyosh nuri uyg'otgan, chakka o'tgan xonamni men sog'indim. Bolaligim ko'zdan o'tar gohida, g'ora terib yerdim qandak shohida, sado berar har dam dilim ohida, o'sha sirli olamni men sog'indim. Xotin dedim o'ylamagin qorinni, ro'yxatingga qo'sh aynayu sovunni, ara bilan baham ko'rgan qovunni, tili yarim, dili yarim, bolamni men sog'indim. Ilohim musofir vatandoshlarimiz vatanimizga omon kelsin deb qilamiz. Salomat bo'linglar.